Man klientim keldi, ketdim. Qanday sani klient keladi? San shunaqa klientlar kelsa, faqat senga bo'ladimi shunaqa? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Xoliq, ko'zingni och, manga qara. Jo'rachiligimiz qanaqa qoldi? Do'st edik, yoshlikka birga katta bo'ldik-ku. Mollan boqib, nonlarga. Ey, shu payt o'zi mollani aytayotgan zamonmi? Qaraverasizlarmi? Assalomu alaykum. Sizday oppoq qizga Swiss S09 ni qop-qorasi juda ham yarashar ekan, to'g'risini aytsam, Rahmat. oppoq, qop-qora, mazza. Sizday oppoqqina qizga oppoqqina S07 bor, mana keling. Hozir. Mana eshiklari ham zo'r yopiriladi, ko'ryapsizmi? Oppoq kurtka bilan keluvdik, biz ham bir ko'rsak. O'tiring, ko'ring mana. O'tirib ko'ring, mana ichiga yozilgan mana ma'lumotlar. 7 kishilik crossover, katta panorama tomlarini qarang, erta mazza qilib, oilaviy mazza qilib. Xoliq, oilang borligini aytyapsan, buni oilasi bor, oilaviy ketsa bo'ladi. Bolalari bor buni, xotini bor. Hozir bir minut. Shahboz, Salonlarni xohlagan rangini qilib beramiz sizga. Kerak Xohlasangiz. bo'lsa bu semiz erta terlaydi. Chalg'imang, hali konditsionerlar bor mana. Mana shu konditsioner senga yordam bermaydi, maska aytaman, terlaydi u. Oynani ko'taring, eshitilmaydi ovozi. Hozir shunda Suis Sergelidagi barcha mashinalarga 72 million so'mgacha chegirmami? Jonim, nima deysiz? Olamizmi? Ye, давай, o'zlari ma'lumotni oldinroq berganda давно olardik. Bor, o'ziga ham qara, joniga ham qara, bor, chop. Man nimaga qarayganim, uni joni ham, o'zi ham. Xoliq, sani klienting bor, qara. Qayerda mani klientim? Assalomu alaykum. Buni qorni, man qornim katta. Tushinglar mashina. At the starting of the week, at Summit Talks, you'll